2 kun bo'ldi, shu oyoqqa mana shu yarimni g'ijimlab azob berdi. Ozgina yotsam, yotishda ham bir biroq to'g'irlab olaman og'rimayotgan joyga, kuchi turadida, keyin yana bo'ladi. Hozir kelguncha bu yoqqa og'dardim, bu yoqqa og'dardim, azob berdi. Mana shu yer achishib, keyin mana yer sal. Uchtada ham bor. Belda, belda yo'q. Belda yo'q. Doktorga borib, грыжа ng bor. Qiyshayganmi? Ha, ozroq qiyshayış bor ekan. Bu qiyshayış ana unda bel qismida emas, shu mana грудной ga, mana nima deydi? Umurtqa uchga bo'linadida, bel, mana ko'krak umurtqasi, keyin bo'yin umurtqasi. Sizni qiyshayishingiz грудной da bor mana. Keyin bahorda qaynim xotinni olib keluvdi. Yaxshi yuribdida u. Ha, shega olib kelganlar-da. Sizga olib keldi. Ha, turib yurib ko'ring, keyin davom etamiz. O'zgarish bormi? Mana shu og'riq aylanib ketibdi. O'tirib turganda qanday, enkayganda qanday, hamma holat. Böyle enkaymaningiz ham ko'p. Mana shu joyda. Endichi? 3 yildan beri. Qiyshayış bor. Limit tortacak. Yuz qo'ying. Qattiq qattiq baqiraver. Yash kerakda. Enkayishda bilaman. Yaxshi. Sal kelyapti. Yaxshi. Oldin qanday edi, qayergacha kelardi? Oldin mana shu yerda to'xtaydi. Hozir o'tib ketyapti. O'tiribdi bunday. Mana. O'tirib turishlaringiz qanday edi? Hozir qanday? Solishtiringda endi o'zingiz holatingizni o'zingiz bilasiz. Mana shunda enkaymaydi. Namoz o'qiydi. Yaxshi. Shu namoz o'qiganda enkayganda oyoq yetib turadi-da. Ha. Hozir tep-tekis. Hozir tep-tekis. Yaxshi bo'ldi. Meni ham oyog'imni ko'ring qanday ekan. Sizda oyog'ingiz ham qo'y. Ularlar hammasini yoqdi. Yoqdimi? Qanday? Boshqa yoqqa pastga qarab yuribsiz. Achib ketdi. Tuzlab ketganmi yo shekilli? Tuz. Qiyshaymagandirki. Qiyshayış yo'q. Qisilish bor. O'sha tuzli suvga qisiladida. Uryapman, og'riq bor. Qo'limni olyapman, yo'q. Shundaymi? Uy. Грыжа yo'q ha. Qisilish kuchli lekin. Shunaqa og'riq beradi. Qilganlar yo'q, qilyaptilar bola. Uy. Bitta yurib beringchi, keyin ko'ramiz yana kerak bo'lsa. Qaysi qanday holatda og'riyapti? Achib og'riydi mana shu ichimda. Hozir og'riyapti. O'tirib turishlaringiz qanday? Ko'rpachaga mana ayollar bunday o'tiradi, o'sha qanday? O'tirib ko'ring, o'tirib ko'ring. Ha, biroz chiroyli o'tirmasdan buni qilib ko'ring. Bu tomonga o'tirib, qaysi tomonga o'tirish qiyin bo'lgan sizga? Chapgami, o'nggami? Stolga ko'p o'tiraman-da. Stolga o'tirsangiz, Turishga qiyin bo'lib qoladi. Qancha vaqt o'tirsangiz turolmaysiz? Men ko'p ham o'tiradi, bir soat ham o'tiradi. Ishingiz o'tirishmi? O'tirib turib maqom tashlaydi. Mana bunday stolga. Ish paytida 2 soatgami, qandaydir 5 minutgina qanaqa hammadan panaroq joyga yoki hammani oldiga qilsangiz ham hech narsa emas, masalan, oldiga egilib bir 10ta, 15ta bunday qilib tursangiz agar, bo'g'imlarni ochib olasizda o'zizni. 2 minut vaqt ketmaydi. Men mana shunday qilolmaydim. O'tirib turib qilib. Tegyapti. Sizni sal ko'rishim kerak. Sizni yengilrog'i sal ko'proq, просто asta tuz bo'lsa ham ko'proq qisiladi. Lekin ikkalaridan ham yengil sizniki aslida. Zulumdan hijoma yaxshi. Qon. Ham arzon, ham Tez bo'ladi. Tez bo'ladi. Zulm. 2-3 kun bu oqib ham yotmaydi. Zuluk oqib yotadi, ikkinchidan qimmat. Bitta zuluk oladigan narsani bankacha uchta zulukdan oladida, hajmini demoqchiman.